Hello everyone. Mana bugun dialog darsligimizni 3-chi qismidamiz. Agar siz avvalgi qismni o'tkazib yuborgan bo'lsangiz, ekraningizda yuqori o'ng tarafida chiqqan yozuvga bosib, avvalgi qismlarni ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Do'stlar, videoni davom ettirishingizdan oldin bir muhim eslatma. Agar siz kanalga qo'shilmagan bo'lsangiz, podpisatsiya, ya'ni qo'shilish tugmasini albatta bosing va mana bu qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib, все ya'ni hammasi so'zini tanlab qo'yish esingizdan chiqmasin. Chunki agar siz buni tanlab qo'ysangiz, meni yangi videolarimni siz qidirib o'tirishingiz shart emas. Ya'ni poisk berib qidirmaysiz. Meni videoyim chiqishi bilan, ya'ni yangi video chiqdimi, siz albatta xabar olasiz. Ya'ni sizga xabar boradi. Bugungi dialogimiz 3-chi, ya'ni 3-chi qismi Formal Introductions. Formal introductions haqida, ya'ni formal introductions bu rasmiy tanishtirish. Xo'p, har safargidek, ya'ni avvalgi dialog darslaridagidek bir marta dialogni hammasini xuddi haqiqiy hayotdagidek, demak, suhbat o'tayotgandek o'qib berishga harakat qilaman. Albatta, siz tarjimasini tushunishingiz hozir muhim emas. Agar tushunsangiz yaxshi. Faqat siz so'zlarni talaffuziga yaxshilab e'tibor bering va ikkinchi marta o'qiganimda sekin tushuntirib izohlab ketaman. Hop, demak, bu dialogimizda 3 kishi qatnashgan: Margaret, Mr. Wilson and Dr. Smith. Demak, 3 kishi o'rtasidagi suhbat. Tayyor bo'lsangiz, qana boshladik. Mr. Wilson, I'd like you to meet Dr. Edward Smith. It's nice to meet you, Dr. Smith. Pleasure to meet you too. Dr. Smith is an economist. He just finished writing a book on international trade. Oh, that's my field too. I work for the United Nations. In the development program by any chance? Yes, how did you guess? I've read your articles on technical assistance. They're excellent. Xo'p. Endi yaxshilab tarjimasiga e'tibor berib, izohlab o'qib beraman. Demak, Margaret birinchi kishi gapiryapti. Margaret ayol kishi. Mr. Wilson, janob Wilson, I'd like you to meet Dr. Edward Smith. I'd like you to meet Dr. Edward Smith. Demak, janob Wilson, doktor Edward Smith. Edward Smith bilan Smithni bilan tanishishingizni xohlayman, deyapti. Tanishing, deyapti. Demak, doktor Edward Smith bilan tanishing. Bu yerda I would like-ni qisqartirilgan shakli. Bu yerda yozib ko'rsatib berishim mumkin agar xohlasangiz. I would like equals thing to what? I'd like. Demak, bu ikkovasi teng, ya'ni men xohlayman. I want deganga o'xshagan. Men xohlayman. Demak, tarjimasiga e'tibor beradigan bo'lsak, endi aytayapti, men sizni Mr. Wilson sizni, deyapti, Dr. Edward bilan tanishishingizni xohlayman. Demak, Dr. Edward bilan Dr. Edward Smith bilan tanishing. Endi Mr. Wilson javob beryapti. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Tanishganimdan xursandman. It's nice to meet you. Tanishganimdan xursandman. Dr. Smith. Dr. Smith. Pleasure to meet you too. Pleasure to meet you too. Demak, bu ham it's nice to meet you bilan bir xil. Men ham tanishganimdan xursandman. To ham degani. Endi Margaret, ya'ni Margaret gapiryapti. Dr. Smith is an economist. Dr. Smith is an economist. Dr. Smith ekonomist, ya'ni iqtisodchi. He just finished writing a book on international trade. He just finished writing a book on international trade. Demak, u
yaqindagina xalqaro savdo-sotiq haqida kitob yozib tugatdi. Dr. Smith is an economist. Dr. Smith, iqtisodchi. He just finished writing a book on international trade. U yaqindagina xalqaro savdo-sotiq haqida kitob yozib tugatdi. Endi Mr. Wilson gapiryapti. Oh, that's my field too. Man buni tushundingiz. Xo'p, menimcha, demak, hayratlanib, qiziqish savol tariqasida qarayapti va that's my field too dedi. Ya'ni bu meni ham soham. Field soha. That's my field too. Bu meni ham soham. I work for the United Nations. I work for the United Nations. Men Birlashgan Millatlarga ishlayman. Men Birlashgan Millatlarga ishlayman. I work for the United Nations. Endi mana Dr. Smith gapiryapti. In the development program, by any chance? In the development program, by any chance? Xo'p, rivojlantirish dasturida emasmi mabodo? Deyapti. By any chance, mana bu juda ham ajoyib ibora. By any chance, mabodo deb degan ma'noda keladi. Demak, rivojlantirish dasturida emasmi mabodo? Mr. Wilson javob beryapti. Yes. How did you guess? U qayerdan bildingiz? Ya'ni qanday qilib taxmin qildingiz? Yoki chiroyli qilib aytganda, qayerdan bildingiz? Endi Dr. Smith gapiryapti. I've read your articles on technical assistance. I've read your articles on technical assistance. Demak, Dr. Smith aytyapti, men sizni texnik yordam borasidagi maqolalaringizni o'qiganman, o'qidim deyapti. I've read xuddi I'd like o'xshab qisqartirilgan shakli I have read ga teng. I have read equals to I've read. Demak, I have read equals to I read. Demak, bu present perfect zamoni. Xo'p, oxirgi gap. They are excellent. Demak, ular juda ham zo'r, ya'ni a'lo darajada. Excellent. They're excellent. Ular a'lo darajada. Xo'p, yana bir bor. Xo'p, dialogni boshidan oxirigacha o'qiyman. Siz diqqat bilan talaffuziga e'tibor bering. Mr. Wilson, I'd like you to meet Dr. Edward Smith. It's nice to meet you, Dr. Smith. Pleasure to meet you too. Dr. Smith is an economist. He just finished writing a book on international trade. Oh, that's my field too. I work for the United Nations. In the development program by any chance? Yes, how did you guess? I've read your articles on technical assistance. They are excellent. Mana do'stlar, mana shu bugungi video darsligimizni oxiri edi. Umid qilamanki, bu sizlarga foydali bo'ldi va yoqdi. Agar sizga yoqqan bo'lsa, like bosing, yoqmagan bo'lsa, dislike bossangiz ham mayli. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.